Vodi sa dosa kanala. Takdim etadi. Nexus o'rgaganlar uchun 1 2 3 qani to'rinchisi 3 1/2 deylik aka. Jichcha kami bor deymiz. Qimmat aytibordingiz. Jichcha kaltaklari bor ekan. Yo'lida qilib ayting. 2000 kami bormi? Gaplashamiz. Variantga kelishildi barterchi. Yo'q, yo'q, to'xtang, to'xtang. 25 ding. Tushib beramiz. Jichcha qimmat aytib qo'ydingiz aka. 7.5 dan tushib beryapsiz. 2020 8.5 ming yurgan 3-chi pozitsiya. Jentramiz. Iye jitcha ichiga nomiga o'tgan ekan. Qardorni ketkazib olmayman aka. Bo'lsa-da. Bo'ldi, o'xshadi. Chaqolpoliklari, metallari bor. Musta chut-chut ovozi bor. Qara foiz. Qaysi tomondan udari bor? Mana bu tomondanmi? Mana bu ham bor ekan aka. Voy bilin. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexus bir so'raganlar uchun 2-3 yilgacha ana varianti bor sizlarga 4000-5000 puli borga 2019 ikkalasini ham variantga gaplashaveramiz. Voy bu ana semishkalar o'tib ketyapti. Do'stlar, Rossiyaning barcha shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga ishonchli arzon biletlarni tavsiya etamiz. Aviabiletlarni bizdan onlayn sotib olishingiz ham mumkin. Onlayn bilet sotib olish uchun pasportingizni rasmga olib, Telegramga yuborasiz. Sberbank rubl Visa kartalarimizga to'lovni qilasiz. Biz sizga elektron biletni yuboramiz. Murojaat uchun telefon ekraningizda. Do'stlar, sariq Nexia so'ragan bo'lsa, so'raganlar bo'lsa, Nexia 1 2006-yilda ishlab chiqarilgan, tagi oq bo'lgan, sariqqa bo'yalgan. Xullas, son stramler, rul gidravlika prosto emas. Pompalar yaxshi 2006-ga. Haftada jichcha ishkali bor ekan. Atlant akkumulyator yangi. Aka motor moyi yeyaptimi? Yemayapti. Xo'p. Motor moyi yemayapti. Bir uzoqdan ko'rsatib qo'yamiz. Hadoylar qanaqa aka? Hadoylar yaxshi. Metani temirmi? 100 lik temir. Temir metan. Prostoy emas. Chixoli bor, poligi bor. 2006-ga 354 ming kilometr yurgan avtomat sistemasi bor. Ichkarilar holatlari yaxshi. Hozir ko'rsatamiz. Qani aka o'tib olaylik. Mana Nexia 1 2006 dedik. Temir metani. Nima bu? Qana rul bu? Zapas rul. Zapas rul. Yo'lda pasajirga. Yoniga o'ylab ketadi, men ham nima desa bolalar, ha? Zapas balonlar ham bormi ish qilib? Yopingchi. Kelishtirib aytingchi aka. Bitta da yopilmaydi, deyapti. Bitta da yopiladimi? Yopiladi. Ha, bo'ldi. Qani aytingchi? 200 kami bor, plus krediti bor 11. 2000 kami bor deylik. Bo'laveradimi? 11 million krediti bor. Bo'ldi. 2000 kami bormi? Gaplashamiz. Hozir hadoyi yaxshi dedingiz. Motor moyi yemaydi dedingiz. Baloni yaxshi ekan, ha? Metani bor, zapas ruli, zapas baloni bor. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 99lik 97 yo'q, 97. Telegram imosi borini ayting. 97lik 833 236. Bo'ldi. Telegram imo bor-a? Qayerdan sizlar? Shahardan. Bo'ldi. Mana xullas 2000 kami bor, 11 million so'm krediti bor ekan. Voy bu ana semishkalar o'tib ketyapti. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 so'raganlar uchun Nexia 1 avtomashinamiz. 2001 ekan. Krasiyalarning hech foiz bor endi aka buni? Eshiklarida hech anaqa ustiga tanchilgan xolos, vellar radmi, sepmagansiz, unaqa bo'lmasin deb. Xo'p, mayli. Ularam yuvilmagan. 1 minut ishlab turasizmi? 2001 motor moy yeyaptimi, yemayaptimi? Yemayapti. Xo'p. Gidravlika prosto emas. Mashinani asosiy ko'p mashinalarda aytaman. Mana bunga ahamiyat beringlar. Mana bu chirigan bo'lmasin. Choklari butun bo'lsin. I mana bu motor turadigan joylari mana bitlarda unaqa bo'lmasin. Svarka bo'lmasin. Chunki mana buni yukki bo'lib turib, ko'chib ketaveradigan bo'ladi. Shuning uchun svarka bo'lmaganini olsangiz yaxshi bo'ladi. Reduktor temir metalmi? Temir metal. Svetil yetilmagan. Xo'p, o'ziniki. Bo'ldi, yopamiz. Hadoy qanaqa aka mashinamizni?
Balolla yenge. Balolla xolatı çotki. Xadoyi yaxshi. 2001 dedik. Prosoy gidirdik eken. Gıçılamadı. Çikolu bor. Lelonun tok olamız. 350 bin son yakı beradın eksiyege. Belkim 400 bin yakı verişlegi mümkün. Üstüne xolatı ge. Kımmat yok ki arzalıgıya bağlıq. Çikol tok muyuz farkalı? Yok. Açılmayaptı. Umma açılmayaptı mı? Temir metan dedi ge. Yüzsel imedi. Kelinçe ake narxını keliştirip aytelik na xaridorlarimiz bor. Tez sotamizda. Qanchaga? 3.5 deylik ake. 1800. Jitcha kami bor deymiz. Bo'ladimi? Variant qilib berasizmi? Yo'q. Bankchi. Bo'ladi. Bankga gaplashib o'ramiz. Kam ketigini telefon orqali pishiramiz. Xaridorni o'z bilan. Telefon nomeringizni aytib o'rasiz. 93lik 690 1002. Qaytdansiz? İzboskendan. Telegram imamımız var mı? Bor aka. Salomat bo'ling. Xullas do'sta 2001-yilda ishlab chiqarilgan ushbu Nexia bir avtomashinamiz 3.5 ming chut-chut kam bor ekan. Variantga bermasa ekan bank qilib berar ekan. Ishlari mashinada bitadi deyapti. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizni o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. Do'stlar, mana obunachilarimiz Nexia so'raganlar bor. Nexia 2 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Nech foiz kraska aka? 40% bo'ladi. 40%. Qaysi tomonda udari bor? Nar tarafda, eshik oldida. Eshik oldi eshikdami? Ha, oldi eshik. Oldi eshikda udari bor. Bo'ldi, maladets. Har qalay aytyapti bularini. Bu tomonda ham bor ekan aka. O'ng tomonda ham. O'ng tomonda chunki u choklar buzilibdi, pompasi chotki turibdi lekin. Motorini? Maxsus yo'q, yangi qilib qildirib qo'ydingiz. Qildirib qo'ydingiz, xo'p. Bir oy bo'lmadi. Usiter almashilgan ekan. Xo'p, prosoy ekan mashinamiz. Prosoy akkumulyatori normalli. Yaxshi holati yomon emas. Qancha yurib qo'ydi mashinamiz? 350. 350 mi? Balolla holatlar sasiyanasi normalli. Mana. 350 mi yurgan bo'lsa. Prosoy ekan mashina. Mana. Chixol bor har qalay. Lelonim. Adi sistema. Aka, bagajchi bunda olib boring. Bagaj ochiq aka. Ochiqmi? Bagaj ichida narsalar bor edi, mayli. Aylik hech nima qilmaydi. 2009. Oho, metanni ko'rsatib qo'y, tagini ko'rsatmay qo'ya qolaman. Cheka portlar. Mashina kran. Qani aka keling. Ha? Kelishtirib ayting. Anosini qo'shmasdan aytingchi, o'zingizni o'ziga qoladigan. Sal yo'lida qilib ayting. Bo'ldi. Yo'lga qoladigan qilibdi. Ha. 29 aka. 20 29. Yib qolgan qoladi. Yo, yo, to'xtang. 25 ding. Yo, 25 oldi qolgan. 25 ga bo'pti, ko'ring normalda. U yoqda uzib olsa ham, ko'payib ketsa ham ancha ketadi-da. Xo'p, ko'ring, siz qutilganingiz yaxshi. Yo'q. Na xaridor bor. Biz nima qila o'zimiz? Na xaridor bor, aytmang-da, xaridorni ketkizmang. Uyingizga boradi, telefon qilamiz, uyingizga to'g'ri. Kelishaveramiz, aka. Kelishaveramiz-a? Bo'ldi. 25 so'm deb qo'ydim. 20 million krediti bor. 3 oy to'laganmiz. 3 oy to'langan. To'langan. Bo'ldi. Telefon nomerini aytaverasiz. 99. 699 2734. Jala qutuvdan Telegram imomimiz bormi? Yo'qmi? Telefon qilib olsan gaplashaveramiz. Bo'ldi, sog' bo'ling. Ha, do'stlar, obunachilar, mana Nexia so'raganlar uchun 1 2 3 qani 4-inchisi? Nexia Gentra 4. 3-inchisi Gentra. Nexia'dan boshladik, Gentra bilan tugatamiz. 2000 nechchi bu aka? 2011. 2011. Kraskalari qanaqa aka?
15% kraska. Hop. 1.6 motor. 1.6 motor. Men aytgan joylar. Akkumulyator yaxshi, rul gidravlika prostoy emas. Aka moy yapdimi, yemayaptimi? Qancha yurib qo'ydi mashinamiz? Moy yemayapti. Yopamiz. 300 ming yuribdi. Hop, sakadiska. Balon o'rtacha. Holati ja yomon emas, yaxshi ham emas. Lekin yursa bo'laveradi. Prostoy gidravlik ekan. Mana bu yoqlari chixoli kojini qirg'oqlari, poliglari bor. 300 ming kilometr yurgan dedik. Audio sistemasi holati. Ishlaydigan holati tarqali. Savat sukoy kanela bilan turibdi, kolonkasi bilan. Hop. Aka, ho, hadoyda qanaqa dedik? Hadoy yaxshimi? Hadoylar zo'r. Hadoylar zo'r. Temir metan yuzsalik polini, choklarni ko'rsatamiz. Desam, nima ochilmayapti? Pulni shunga bo'lgan ekan mashina. Zapas balon lis bo'lib ketibdi, lekin har qalay bor. Unaqagacha amallab olgani. Qanilar? Narxi nech pul dedi aka buni? 5.5ning kami bu. Hop. Yili nechi dedik? 11 yil. 11. Yurishi zo'r. Ko'p ichida ish narsasi. Qanchaga bermadingiz? 9.5 berildi. Turi 9. 4952 berilmayapti. Aka, ho, buni yili nechi? Akamizlarmi? 4900. Qo'yib yoraylikmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'ymaylikmi? Naringa o'taylikmi? Ha, bo'ldi, men o'zim qo'yaman. Buni yilini ayting endi, aka. 2008 bo'ladi. Hop, 2008 eng so'nggi chiqarilgan Nexia bir ekan. Kraskasi qanaqa ekan, ha? 15%. Hali Navrot Nexiamiz ketibdi-ku, akammiki? Ketdimi? Ha, malades. Mana bu 1.5 motor ekan. Alyuminiy bo'ladi mana bitta. Bo'laveradi. 2008 dedik. Hop, akkumulyator yaxshi, gidravlika, reduktor. 5.5 ekan. Ye, konditsioner Luxida ekan, olingan ekan. Yopamiz. 2008 balonlar o'rtacha sasiyanadi. Ha, bitta qilib o'g'iryapmiz hammasini. Mana bu yoqlari toqilgan ekan. Qancha dedi buni? $50 dedi yangisini, hali oppog'ini, oq mo'ynaligini. Lelunim yangi. 305 ming kilometr yurgan. Richak qo'yilgan. Richak avia sistema. Aka, buni nima chiqimi bor endi mashinamizni? Hech qanaqa chiqimi yo'q. Shunday olasiz meni. Ko'ryapsiz, hali kichik tayyor qilib qo'yganman. Zo'r. 305 ming yurgan bo'lsa, 100 sali temir metani bo'lsa, akada generalli bo'ladi. Temir metani mana ko'rib turibsizlar. Poli go'zal. Poli yaxshi. Zapas balon bor. Bittada yopilmaydi. Yopa olmadim men, to'g'risi. Qattiq urganim bo'lmadi, xijolat bo'ldim. Buni nech pul dedi aka? 5000 kami bor ekan. Bu ham bizniki? Xo'p, Gentra'ni aytib qo'yilik. Gentra'mizni. 20 yil. Qancha yurgan? 8.5 ming yurdi. Ha? 8.5 ming yurgan. 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya 8.5 ming yuribdi. 2020 ekan. Avtomat korobka. Benzinmi, benzin emasmi? Benzin. Metan yo'q. Metan yo'q. Xullas 2020 8.5 ming yurgan. 3-chi pozitsiya zavodskoy balon. Hali metan qo'yilmagan ekan. Bunimizning narxini pulini aytib yuboray aka buni. Buni 7.5 mingdan tushganman, 3 yillik banki bu. Qancha? 5 oy uzildi. 96 million qolgan. 96 million qolgan. Nechi yarim mingdan tushib beryapsiz? 7.5 mingdan tushib beryapsiz. 7.5 dan tushib beryapsiz. 2020 8.5 ming yurgan 3-chi pozitsiya Gentra'mız. Hop. Buni biz 5.5 ming kami bor dedik. 5400 kami bor. 2011 2008. Tozamidi bu? 10% kraska bor. Bo'ldi. Variantlari bor hammasini. Buni 7.5 ga beryapmiz, yangi Gentra'ni. Kamini ham qilib beryapmiz.
Xullas, kap ketigini telefon orqali pishiramiz. Nomer zayt o'rasiz. O'z nomeringizni yozasiz, menga telefon qo'yaman. Bo'ldi. 99 lik kodi bilan 796 56 77 ga kodlab olgan bo'laman. Telegram orqali yozsangiz, kap ketigini gaplashib o'raman. Akamning nomerini beraman. Faqat naq xaridorlarga beramiz, deyaptilar. Do'stlar, mana sizlarga Cobalt so'raganlar uchun Cobalt avtomashina 19 dedingizmi? 19 30 ming yurgan, 4 yevro, benzin. Xo'p. Qani qaytlarda kraskalar? Kapotda bor ekan. Daraxt tushgan, kapotga kraska qilingan. Xo'p. Hali shamolda-ya? Shamol qatib keldi. Toshkentda bo'lganmi? Delcor 4 yevro dedik, abezi bor. Benzin ekan-a? Benzin. Hali metan qo'yilmabdi. 30 ming yurgan. 30 ming yurgan. Konditsioneri? İçige namıge utken agen. Yana katlede kraskeler. İçte esi almış ya. Zigulli turtu agen. Ne yaptım onu ama? Ne yaptım? Morak ya ki? Hemen. Oy bileyim. Şu halası. Suyu ket. Ya içige. Utma agen agen. Buldu. Saka diske. Bana halat yaşı. 30 bin kilometre yürgen dedik. Hop, mana mashinalar. Havola sovib ketdi, kujani kiyib kelaveribmiz. Yupqani. Chixol. Chixolni bitta yuvib olasiz, lelolimni taqib olasiz. 30 ming yurgan dedik. 10 dollardan. Ha, bulari. Hop. Avtomat korobka. Va yuqorini ko'rsataman. Zamishmi bu? Zamish emas, material ekan, lekin. Benzin dedik. Mana. Ya zapaslar yo'q ekan lekin. 20 litr o'zida turibdi. Sal unaqa bo'lganmi deyman-da. Davom bilaman. Akaxon, kelinchi. Qatarroq bora. Bittada yopilmaydi deb yomonlab chiqyapti bitta bola. Kelinchi aka. Qimmat aytvordingiz, o'zicha kaltaklari bor ekan, yo'lida qilib ayting. Endi tezroq sotaylik. Joyi bor. 8,5 kami bor. 8700 kami bor, kelishamiz. 8 tepasida kelishamiz. 8,5 deylik. Chut-chut kam bor deb qo'yamiz. Xaridorni qochirib nima qilamiz, to'g'rimi? Bo'ldi, variant ham qilib beryapsiz. 4000, 5000 bo'lsa variant ham qilib beraman. Voy malades, gap yo'q. 5 yilga. Yo, 2-3 yilgacha ana varianti bor sizlarga 4000 5000 puli borga 2019 30 ming yurgan kraskalarini aytdik. Qanaqaligini 4 euro Cobalt avtomashina. Nomerni aytasiz. 90-lik. 427. 6622. Telegramingmi? Bor. Qayerdansiz? Paxtabotdan, Andijon. Nima rasxoti bor? Hech qanaqa rasxoti yo'q. Rasxot faqat benzin bor. Metan quyadi. Ha, endi metanda yuraman desa, ha. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Biz benzinda yurganmiz. Xo'p, charchamang. Yurgan, ha? Bo'ldi. 15 dedim, 16 dedim. 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Maloshni. Maloshni rangdagi Damas avtomashinamiz. Mana. Yana qaytida bor dedingiz? Çöt yedin? Zor. Hop. 13 yumuşak balonlar. Balonlar halat. Yenge. Mosul havası çıktı mı çıkmadı mı? 84 bin kilometre yürgen dedik. Çıxol da takamız. Poligi barakken. Çıxol. Bir adı bir turizmi. Bir as mı? Bir as. Bol hop. Ana çıxol ama mi koyuruz? Ana yukarıları. Ana bir yukarıları. Kraga çıkan eken sizdaki. Kiraga chiqqan ekan. O, ushak ichib olgan. Ha? Bo'ldi, xo'p. Metani, mosta ovoz yo'q dedi, aka. Mosta ovoz yo'q dedik. Boya ko'rsatgan joyimiz ana shu kraska ekan. Hisob. Rixtovka kraska ham emas. Xo'p, aka, sal mo'jalga yaqinroq qilib aytsiz. Bitta tushib beramiz. Iye, jichi qimmat aytib qo'ydingiz, aka. Xudo xolasa kelishamiz, xaridor. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q, hali bo'lgan, endi kelib turibdi. 6,5 kami bor. Hadi, xaridorni ketkizolmayman aka. Xohlasangiz. Bo'ldi, o'xshadi. Variantga beryapsiz. Yo, iloji borsa naq, boshqa mashina oladigan. Bank qilib berasizmi agar, mavoda oladigan odamga sal yengillik qilib berasiz, to'g'rimi? O'xshaveradi. Barter ham qilib berasizmi? Yo, barter qilmayman. Naq olursan, ha? Bo'ldi. Nima chiqimi bor aka endi buni? Endi xudo xolasa, deyarli chiqimi yo'q buni. Nimaga deyarli deyapsiz?
Yani özdeki halası bezer şimdi çünkü özler asfalt yok. Abi çötke yürüradı. Bu oldu. Numar da ettin. Numar 99'lik. 99'lik. 908. 908. 72-25. 72-25. Telegram imamız var mı? Var. Kaç tane dedik? Şarhondan. Şarhondan. Bu oldu. Demek 2016, 15 dedik. 84 bin kilometre yürüyen dedik. 6,5 kama var. Yaplaşalımız. Bu böyle ama Tohten iyi bu yarım saat mi kalkalım? Kaçsın? Tohten bunu başla öğrenelim. 2000 tekelasını çıkar oramız. Ya Tohten işte ben miydi? Yılın ne ettin? 15 gün 6. 15 gün 6. Arkada cici kraskası vardı dediniz korsatamızı. Onu çümüş havalıyla koyup size ki. Masa ovası cici çüt çüt bu arada dediniz. Ha tezle geldi o yüzden. Zaten 90 yaş. Varla var mıydı mı? Yok. Ne oldu dedin? Hop çıkol. Yangi çıxol, Lilonim, yangi Lilonim. 195 bin kilometr yürgani. Adi sistema, zavodskoy. Yuqorilarini ko'rsatamiz. Mosta ozgincha ovozi bor dedik. Mashinali holati. Normal yurilsa, sezilmaydi deng. Qani ko'rsating. Mana ana shu yerda oldinda bor. Kelib turib, o ichiga kirib ketmagan? Kirib ketilmagan? Mana ham zavodskoyda mana ozgina yo'llagan shilingan. Nomiga deng? Ha, mashinalar shilingan, sepilgan. Ha, mashina hisobiga. Ozgina o'ylaymiz. Ha, bitta polni ko'rsatib beramiz. Ha, nima bu 85 ko'rsatyapti? Shetda bitadimi-ki? Ha, ishlar shetda bitadimi? Shunka qilingan. Ha, bo'ldi, xo'p, shunka bo'lgan. Hisob. Ha, mana chokini ko'rsatdi. Zavod. Yaxshi. Bo'ldi aka, o'zingizdan qolar gap yo'q. Mojaga yaqin qilib aytsiz, tezda sotamiz, xudo xolasa. Bor xaridorlar. Hech bir. Sha 6000 kam bor. 6000 kam bording. Hozir 6000 kam bor dedingiz. Variantga berasmi yo'qmi? Beraman. Ha, qancha puli borga? 3000 puli borga. 5 yilga. Yo'q, yo'q. 1 yilga berasmi? Yo'q, 6 oyga kelishaylik. 1 oyga beramiz aka, yo'q, uzoqroq desa bankga beramiz. Ha, bo'ldi, xo'p. 1 oygacha mana yarim puli borga berilaveradi. Undan uzoq bo'ladigan bo'lsa, bankga beramiz. Bo'ldi, nima chiqimi bor aka? Yo'q, chiqimi yo'q. Chiqimi yo'q-a?